2, 1. Bugun rolimizda Minecraft o'ynaymiz. Mana shu do'stlarim bilan. Kamron. Salom. Video ketdi. Bo'lmasam. Uzr, ozgina shamollaganman. Salomlashib qo'y. Bu mo'ra chikkan. Nimaligimni o'zi ham bilmayman. Salom bir tishkalar deyapti ana iflos. Salom, men mo'ra chikkanman dedi. Ana bu. Ye. Uzr, shamollaganman. Bu Kamron meni do'stim. Kamron bu do'stim, to'g'ri. Enangni yeraman debdi. So'kinma deyapman. Chunki deganda so'kinish mumkin emas. Chunki bu video jon kamamiş. Yur, ketdi, o'ynaymizmi? O'ynash kerak-ku. A deb yozibdi bu ham. Ha, mayli. Aka, keling. Ha, videolabdan. Uzr akam, kelib qoldi. Videolabsanmi deb. Birinchisiga bos. Go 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 go. Epic kadr, короче. Iflosni ko'ramiz hozir bolalar. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Bot, bot. Tushib ketadi hozir. Qarab turinglar, tushadi hozir. Bot chunki. Olyapti. Qaranglar, qaranglar, tushadi hozir. Tushib ketishi mumkin. Menimcha, otyapti iflos. Otyapti, tushib ketaman hozir. Jonimni qaranglar. Iflos ekan. Ye iflos. Ye iflos. Jonimni qaranglar. Menimcha ichib tashladi jonimni. Ha, tushib ketdi, tushib ketdi, tushib ketdi. Kallasiga qaranglar. Endi 3 minutlik bo'libdi. Ye, botsanmi? Ukam, menga do'q ko'tarma. La mama lama, chicken chicken, I'm a son I'm a Steve degan odamda bu. Chopamiz. Sandiqda ochgandan ko'ra chopgan yaxshiroq. A, bot hozir yana tushib ketadi. Bot u chunki. Endi olaman endi tushib ketadi bot. Shi botda. Uzrasizlar. Qaranglar, qaranglar. O'ldirib tashlayman hozir. Qotib qolgan botlarga o'xshab. Ketdi ana. Nimalar yozyaptimi bilmadim. Qotib qolgan botlarga o'xshab. Kallangni qimirdat deyman. Qimirdatsa kerak. Uzr, reklama debdi. Nima reklama? Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Mashin udar bo'ladi. Kallangni qimirlat deb yozdim. Ataylab. Chunki zo'r kadr, qaranglar, qaranglar. Ana ketdi. Ketdi ana kalla. Qanday qilyapti bilmayman. Buni qaranglar. Вообще kallasi qimirlayapti. Bilan. Uzrasizlar. Orqa fondagi ovozlarga e'tibor bermasdan telefonga muzlatadigan narsa qo'yganman. Mana shu muzlatyapti. Video nimaga kam chiqyapti desanglar, vaqtim bo'lmayapti. Shuning uchun uzrasizlar. Bu bot bilan tushib ketadi. Bu bot chunki. Qaranglar. 1 2 3 ketdi, tushdi u. Men narsalarimni kiyib ketaverdim, tushib ketadi botlar yo'qsa. Mana bunday qurish kerak. Если что, IP'si kommentariyada bo'ladi. Bot. Bot. Uju nima deydimi? Kallani qaranglar buni. Kalla pocha, kalla pocha, kalla pocha, kalla pocha qilyapti. Mayli, hammasi xayr bo'lsin. Sizlar bilan men O'sha kabi bo'ldi. Xayr bo'lsin, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.